Jim. Eski devorlarda tarix yig'laydi. Unutilgan ism. Shariflar soyadek yuradi. Kim eslaydi ularni? Cholponning satrlari hali yonadi. Qog'ozlarda emas, yuraklarda qo'nadi. Bunday to'satrekit osmon ham qoraydi. Haq gapirgan tillarni zulm jim qoldirdi. Margilon ko'chalarin shamollar eslaydi. Ajdodlar boshini dorlarga osgan davr edi. Bir xil qo'rquv bilan uyg'ongan tonglarda erkinlik so'zi ham jinoyat bo'lgan edi. Fitrat orzu qilgan nurli kelajakni, Qodiriy yozgandi xalqning yuragini. Ammo tarix ba'zan zolim qo'llarda, qahramonlar qoladi qora tuproqlarda. Kim eslaydi jadidlarni bugun? Kim tinglaydi sukutdagi ovozni? Ular ketdi, lekin ruhi tirik. Millat yashar ekan, ular o'lmaydi. O'lgan jadidlar ko'kka qarab yig'lar bu shaharlar. Unutma sen ularning nomlarini, ular uyg'otgan bizning tonglarni. O'lgan jadidlar tarix ishlab qolgan faryodlar, qon bilan yozilgan ozodlik bugun bizga qolgan omonatdir. Amir Temur yurdi po'lat iroda bilan, dunyo titragandi uning soyasidan. Bobur ketgan yiroq diyorga armon bilan, ammo nomi qolgan abadiy doston bilan. Muso Xorazmiy sonlarga jon berdi, ilm bilan qorong'u yo'llarni yoritdi. Beruniy osmonni qo'llari bilan o'lchadi, Ulug'bek yulduzlardan tarix yaratdi. Biz esa telefon yorug'ida adashib, ajdodlar ovozidan uzoqlashib. Ularning kitoblari changlar ostida, lekin trendlar yashar bir kunlik xotirada. Ey xalqim, tarixni unutgan millat ildizsiz daraxt. Ular ketgan bo'lsa ham, nomlari yuraklarda yashashi kerak. O'lgan jadidlar, sukut ichra qolgan qahramonlar, bir kun kelib bolalar eslar Cholpon yozgan armonlarni. O'lgan jadidlar bizdan so'raydi kelajaklar, ajdodlaringni asradingmi? Javob berar yuraklar. Tun jim, ammo tarix hali uxlagani yo'q.